Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Damas qatoridanmiz. Ikkasi yo'q, masla. 2023 5 probek. 9 ta Damas avtomashinamiz 2023 yil. Bu ham 5 probek. Labo so'radilaring, mana edi Damas. 2023 5 probek. Mana yangi. Ishlar maksimalni podshedda bo'lamiz. Bugun yomg'ir, mana zont ishlamiz. Damas qator, mana bir qancha Damaslar bor endi. Labo center, labolar faqat tentli qilingan, mana orqa yukli furgon mana 2023 Nespray balonlar ham ya. Bunda esa gazlari bilan metan gaz. Xo'p, yana bitta mana Labo avtomashina. Bu ham yangi 5 probek. Bemalol gaplashishlaring mumkin. Hurmatli obunachilar, mana Labo'ni taxlaganini ko'rasizlar birodlar. Koronani ham juda mos va xos qilib uzikka ko'z qo'ygandek qilib qo'yibdi aka. Mana boyagi Labo'miz, bunisi 10850 dollar, 60 ga 220. O'zi bilinmay turibdi, mana sal yana kattaroq. Mana bu ham 5 probek, 10850 dollar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Damas qatoridanmiz. 2021 ga 22 yil aka kraskasini toza deb turibdi. Kraskasi toza, 12 ming km. 90lik 009 9700. Narxini qancha edi bular? Do'stlar, 9800 tonirovkalar bo'lgan. Balonlari yaxshi, zo'r. Gazlari ham bor-ku? Ha, gazi yo'q. O'tib beramiz. Variantgacha. Avtokreditchi. Avtokredit bo'ladi. Telefon raqamlar yozib qo'yamiz. Boratga telefonlashasizlar. Endi hozir yomg'ir, bitta qo'lda zontik, bitta qo'lda nima deydi, telefonda olyapmiz. Endi harakat qilamiz. Videolar olishga do'stlar. Endi qolgan joylarni ko'rsatib yuramiz, lekin balonlar yangi mana. Jana tafsilotlarga kirmaymiz. Salonlarda ham kovriklari bor. Salon salafonlar taqib qo'ygan. Muratni nomerlar mana. Bir qo'lmi deyman aka bu? Ana nimalar ham, kitoblar ham turibdi zavod. Mana. Muratga aloqaga chiqib gaplashasizlar. Bir qo'ldan emas avtomashinamiz. Seriyalidan do'stlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Damaslar gaz yo'q, masla. 2023 5 probek 94lik 405 08 49. Biradlar 10300 dollar qilib beramiz deb turibdi. Mana masla Damas. Yangi, hamma tafsilotlarga kirib yurmaymiz. Kelishadigan joy bor. Avtokredit chiqadimi aka? Avtokreditga bo'ladi. Variantgacha. Variantga yo'q deb turibdi mana. Damas avtomashinamiz, masla. Kalpakchalari ham yangi turibdi mana. Qiziqsalaring bolalar nomerini yozamiz. Mana 10300 dan kelishadigan joyi bor. Aziz obunachilar, yana bitta Damas avtomashinamiz 2023 yil. Bu ham 5 probek, 94lik 905 08 49 telefon nomer. Bunisini 10600 qilib beramiz deyapti bolalar. Bunga gaz qo'yilgan, shu bitta Gulistonga borib gaz qo'yilgan xolos. Bir kunda chiqqan mashina. Balonlar bunda ham yangi, masla turibdi mashina. Hali kovriklar ham qo'yilmagan, salafonlar ham yechilmagan. Mana zapaskalar ham ko'rasizlar, hali hech qanaqangi ish qilinmagan. Bitta shu vah, yomg'irda. Xo'p, do'stlar, yana nima? Ichlari endi hamma narsasi o'ziniki, radnoy turibdi. Bu 10600 o'tib beramiz-a? O'tib beramiz, kelis. Avtokrediti bor. Bor. Avtokreditga chiqaz ekan do'stlar. Gazlari ham bor. Buni gazlari bor. Nariksida gazi yo'q. Yo'q. Bir kunda chiqqan salon. Zo'r. Telefonlashasizlar, akalar nomerini yozib qo'yamiz. Mana shu ikkita Damas. Bir kunda chiqqan. Bittasida gazi bor, bittasida gazi yo'q. Aka bozor lozim bersin. Hurmatli obunachilar, Labo so'radilaring, mana edi Damas. 2023 5 probek, mana yangi, salafonlari hali taqib yechilmagan mana oldida. Dalillar mana yozilgan, telefon nomerlar 99 771 42 12. Narxi mana yozilganmi aka? Mana bu narxi yozilgan 11500. Mana 11500 dollar yozib qo'yibdi. 0 km. Orqaga tentlar o'zlari yasatgansizlar, zavod chiqargan. Orqasida tentlari bor, mana Ali Kapondan deysizlarmi, Tunik Kapondanmi? Mana bu yoqqa ключ, mana akkumulyator narsalar turadi, ha? Zo'r. Salonlarga nimalar qo'ydilar? Shirsamani zavod turibdi. Gazichi bor. Do'stlar, gazlari bilan Labo dan oling deb komment yozayotgan akokalarimizga mana Labo avtomashinamiz Sergeli mashina bozoridan bo'lyapti. Orqalarini ham bitta ko'rsatib qo'yamiz. Balonlari yangi mashina, hali yangi. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu Labo avtomashinamiz tayyor. Gazlari bilan olasizlar, faqat gazini bosib yukni tashiyverasizlar. Ishlar maksimalni podshedda bo'lamiz. Bugun yomg'ir, mana zont ishlamiz. Damas qator, mana bir qancha Damaslar bor, endi olishga ruxsati yo'q ko'pchiligini. Obuna bo'lmagan obunalar bosamiz, layklarni podshedga qilib turamiz, jigarlar. Nu harakat qilamiz olishlikka mana.
zon tutamiz, lekin endi sal qiyin bo'lyapti. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Labo Center, labolar faqat tentli qilingan, mana orqalari barta o'yli qilib. 2023 5 probek, narxlar mana shunday yozilgan. Mana 10900 dollar deb qo'yibdi akalar. Telefon nomer 94 698 55 85. Yukli frugo mana 2023 5 probek, balonlar ham yangi. Faqat orqasida ham, yonida ham eshigi bor edi. Mana bu yonida ham eshik bor. Zo'n tikda sal qiyin bo'lyapti, lekin mana mana shu yonidan eshiklari bor. Orqasida ham eshigi bor, ikkalovda ham. Razmerlarda ham farqi bor. Biri 45, biri 65, shunaqa bo'lish kerak. Mana. Do'stlar, yana bittasi bor. Buni bu tarafida eshigi bo'lsa kerak. Ya buni faqat orqasida eshik. Bu ham do'stlar 5 probek. Bunda gazi bor. Boyagisida gazi yo'q edi. 10900 dollarligida gazi yo'q edi mana bunisida. Bunda esa gazlari bular. Metan gaz. Xo'p, mana yerda danlilar yozib qo'yib turadi. 94lik 698 55 85. Ha, orqa frigon bormi? Forma aplata любая. Ya aziz obunachilar, biz adashibmiz. Mana tepaligi 1.60 deyapti aka. Uzunligi 2.20 mana shunaqangi razmer. Yana ko'rib olasizlar. 5 probek yangi mana. Danilar polni yozib qo'yibdi mana shu yerga. Narxi bunisiniki tak. Do'stlar, bunisini narxi 11300 deyapti akalar. Ozmas o'taydigan joylari bor mana. Yangi Labo avtomashinamiz 23-yil 5 probegidan. Mana orqalarini ko'rasizlar. Zo'r. Danilarni yozib ketamiz. Hurmatli obunachilar, yana bitta mana Labo avtomashina. Bu ham yangi 5 probek. Bu ham xuddi shunaqa boyaginaqa 1.60 tepaligi, orqasi 2.20. Nima deydi? Eshigi tak. Bu tarafda bo'lsa kerak. Yon eshiklari bunda yo'q. Faqat orqadan yuklaysizlar. Nima deymiz? Balonlari yangi, gazi yo'q, faqat boyagisida gazi bor edi. Mana dalillarni yozib qo'yamiz. Qiziqsalaring telefon nomerlari hammasini yozib qo'yamiz. Kimga qiziq bo'lsa, mana Labo Center. Mana shu yerdan kirsalaring, oxirgi Labo Damas Labo qator. Mana bu yerda akkumulyator sandiqchalari bor yana. Zo'r yasab qo'yibdi mana Labo Center mashinaniki. Kimga qiziq bo'lsa, telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Do'stlar, telefon nomeri mana shu 93 552 55 21. Yaloqqa chiqib bemalol so'rashlaring mumkin. Kitoblari bilan hamma narsasini qo'yib qo'y. Qiziq bo'lsa, ana tepada ham Labo Centerdagi bor, mana aytamiz. Bemalol gaplashishlaring mumkin. Hurmatli obunachilar, mana shu Labo Center akalarga aloqa chiqasizlar, orqasida butkalari bilan tayyorlab xohlagan stillaringizni qilib beraveradi. Ana shu nomerlarga aloqa chiqasizlar. Mana shu Labo avtomashinalarda mana orqalarini ko'ryapsizlar, o'zlari qilib qo'ygan mana taxlatni. Orqada yana bitta Labomiz bor, uni ham ko'rsatamiz hozir. Hurmatli obunachilar, mana Laboni taxlaganini ko'ryapsizlar, birodarlar, Koronani ham juda mos va xos qilib uzukka ko'z qo'ygandek qilib qo'yibdi akalar. Bu 1.45 balandligi, orqasi 2.20. Tepaligi 1.45, orqasi 2.20. Frigon probek 5 probek deb takrorlab, telefon nomer 93 552 55 21. Gazlari yo'q, mashinamiz benzinda. Mana koronalar bilan akkuratni chetki qilib qo'ygan. Nomerlarni yozib qo'yamiz, telefonlashib gaplasha olasizlar. Orqalari bunda hozir ko'rsatamiz. Orqa holatlarimizni ko'rasizlar, faqat orqasidan yuklanadigan eshiklari yonida yo'q. Mana bu yerda yonida yana bitta nimamiz bor, bu 1.60. Hozir ko'rsatamiz oldi. Hurmatli obunachilar, mana boyagi Labomiz, bunisi 10850 dollar. 2023 bu ham 5 probek, yonida eshigi bor edi. Yonida ham eshigi bor, orqasida ham eshigi bor. Bunisi 1.60 ga 2.20. O'zi bilinmay turibdi, sal yana kattaroq. Bularda ham gaz pazi yo'q. Narxini mana yozib qo'yibdi akalar, 10850 dollar. Telefonlashib gaplasha olasizlar. Telefon nomer 93 552 55 21. Bu ham xuddi boya olgan Labomizday, mana yonida eshiklari bor. Yo'q, nari qator bunisi. Ha, shu yerdan kirsangiz bo'ladi. Mana do'stlar, kimga qiziq bo'lsa. Hurmatli do'stlar, mana bu koronasi bori ham 10850 deyapti aka. Mana bu koronasi yo'g'ini ham 10850. Telefonlashib bemalol gaplashib olasizlar. Mana Labolar hammasi bitta akaniki. Mana bu yerda Labo Center mana. Mana shu yerdan telefonlashib gaplashib ko'raverasizlar, xizmatlari ham bor ekan orqadagi. Mana bu butkalarigacha. Ko'rsalar, yana bitta Labo avtomashina, bu ham 5 probek, 10850 dollar. 2023 5 probek. Bunda ham orqalari mana butkali. Balonlari yangi, yangi mashina. Olasizlar u. Mina urasizlar mana. Kimga qiziq bo'lsa,
telefon numaraları yazıp koyalımız. Tepesi 160, arka nümesi uzunluğu 220. Kimge kızık olsa, şu laboları yapışa oluruz dostlar.